qilmang shuni taqvo deydi aroq ichalasizmi ha ichmang shuni shuni taqvo deydi man icholmayman nimaga pulim yo'q icholmayman ha dadam uradi icholmayman ha oshqozonim kasal şey u taqvo emas u ichalaman chekalaman zino qilaolaman o'g'irlik qila olaman zo'ravonlik qila olaman lekin qilmayman buni qila olaman lekin qilmayman o'sha sizni g'ashingizga tegib qilganda ham ayting uka bemalol seni uxlatib qo'yalaman hozir lekin qilmayman buni nimaga harom bu qo'y uka bo'ldi san zo'rsan xo'rozing yutdi keting keting shu yerdan ha bugun siz ha desangiz man bugun ha desam yo siz, siz tushunib turib past kemasangiz yo man tushunib turib past kelmasam unda kunda qotilliklar bo'ladi kunda odam o'ldiriladi kunda kimdirlar qanaqadir birovlarni qonini to'kib jinoyat qiladi bugun shundan kelib chiqyapti ikkovi tomon tamam kibr qilyapti ikkovi qaytmayapti ikkovi johillik qilyapti rasululloh alayhissalom nima dedilar o'ldirgan ham o'lgan ham do'zaxdadur dedilar shunda so'rashdi işte, ho'p o'ldirganni bilamiz u qotillik qildi o'ldirdi odamni u harom ish qildi gunohi kabira qildi olloh abadiy jahannam bo'ladi unga dedi ho'p buni bilamiz o'lgan nimaga do'zaxda dedilar chunki agar bu buni o'ldirmaganda bu uni o'ldirardi dedilar bugunchi bugunchibugun bugun birovni qonini to'kish urib qo'yish hushidan ketqizib qo'yish qo'shtirnoq ichidagi tomi ketgan yoshlarni ichida avtoritet man shularni tomi ketgan yigitlar deb bilaman atoin aytyapman tomi ketgan deb shuni ko'rsin eshitsin g'ash kelsa kelsin mani oldimga tomi ketganligini isbotlab beraman robbisi harom degan payg'ambari harom degan robbisi yomon ko'rgan payg'ambari yomon ko'rgan ishni işte avtoritet degan odam hurmat deb bilgan odam tomi ketgan bo'lmasdan kimi tomi ketgan bo'ladi shunaqa gaplarni gapirsa ba'zi birlari bilimdonlik qiladi nima deb gapiraylik endi nima deb gapiraylik bir mavizamizda rasululloh alayhissalom hadislari borda ko'chani haqqini ado qilganlar keyin ko'chaga chiqsin bo'lmasa chiqmasin deganlarda de, ko'chani haqqi borda u ko'chani yuribsizu iflos qilmaslik birovlarga zarar yetkazmaslik odamlarga begona ayollarga qaramaslik odobda axloqda yurish shu hadisda aytdik bu hadisni aytganimizdan keyin shu ko'chani haqqini ado qilolmaganlar qisib o'tir deyilgan desa shuni bu bu qayerda bor bu qisib o'tir degan mana bor shu gap qisib o'tir shunaqa ko'chani haqqini ado qilolmaysanmi moshinangda нрma yurib atrofdagilarni hurmat qilaolmaysanmi qisib o'tir yoqmasa u undan so'ra mandan so'ra o'zimdan keyin man senga qisib o'tirishlikni tushuntirib qo'yaman man o'zingni er bilsang deydi birovni de sher bil deydi nima yoningdaglarni hurmat qilmaysan shunaqangi hepim sifat bolalar nima ko'chani nima sani qaynotang qurib beribdimi sani u xalqniki u davlatni byudjetiga qurilgan hurmat qilib qo'y atrofdagilarni man bunaqa gapni gapirishim xuddi shunaqangi qo'shtirnoq ichidagi hepim sifat bollar ko'payib ketdi hech kimni hurmat qilmaydi odobdan keyin tug'ilgan beodob tarbiyasiz o'sha qilgan ishni işte o'ziga qilingda tushib olib darrov kekirdanni ko'taradi o'sha qilgan ish degani mana asosiy yo'lga o'tib olib birovlarga yo'l bermaydi shuning oldiga o'tib o'nta tezlikka tushib olingda marakat qilib o'ladi ras sanga yoqmayapmi san ham undaqa qilmanga rаз qirqda yurasan o't beshinchi palasiga yo'qolib ket o'sha traktorni orqasida yur sanga mas birinchi palasada yurish radarga tushsam ham mayli o'sha bir yarim million to'lab yuraman mani ishim zarul deydiganlar bor bo'lishi mumkin nimaga moshinada yo tug'ayotgan ayol bo'lishi mumkin yo ko'p qon ketayotgan bo'lishi mumkin yo qanaqadir avariyniy holat bo'lishi mumkin radarga qaraydimi shunaqa holatda xuddi shunaqalarga yo'l bermayotgan kim bu beodob tarbiyasizlar kibr endi qo'yaverasiz trassaga sig'maydi sani qora jentering bo'lsa bizga ham qiziq boru konsener bong sandan bo'lsa jipirriq gairadi shunga hammihu şu... odob axloqini yo'qotib qo'yganlar ahmoqlar din bu odob bu rasululloh alayhissalomdan mashhur hadis bor buni ko'p eshitgansizlar ko'p aytganmiz rasululloh alayhissalomdan so'rashgan ye rasulalloh din nima deyishganda din bu husni xulq deganlar chiroyli odob deganlar beparosat odamni beparosat deyish hayvondan battar odamni hayvon deyish bu husni xulqqa teskari ish emas bu shuni unutmang man u hali fitna qiladiganlarga ham ora orada javob qilib qo'yamanda shu bilib olis shuni san molmisan sani mol deyish husn xulqqa teskari ish emas chunki molsansan chunki man aytmaganman buni alisher navoiy aytganlar buni odam bordir odamlarni naqshidir odam bordir hayvon undan yaxshidir tamom san odamdek odob adam, axloq farosatga egamasmisan san hayvonmassanaa odam bordir hayvon undan yaxshidir san hayvondan battarsansan shunaqalarni bilib ol odobini axloqini birovlarni hurmat qilishni bilmayyotgan ota onasini hurmat qilmay yokan uylanib olib xotinini bola bergandan keyin bolasini chiroyli qaramayotganlar kimlar bula? bular bularni odam deb bo'lmaydi dadasiga do'q qilayotgan onasiga baqirayotgan kim kimsansan san odammassansan shunaqangi ota onasini hurmat qilmayotgan ota onasiga qaramasdan ko'chada olib tashlik qilib yurgan e san lozimki oshunaqalar boru uyda dadangga buvingga oningga sanga ishonib teggan xotiningga sen dunyoga keltirib bergan bolang uchun sharoitini qilib qo'ymasdan ko'chada qirini chiqarib olib nikkil bo'lib yurganlar san lozimki ro'mol o'rasan gapim yoqmasa yana qayta aytaman kel oldinga man tushuntiraman sanga kel oldinga o'zimdan so'ra mani o'zimga kelib murojaat qil siz shuna debsiz man shunaq bolaman man sanga tushuntirib beraman nimaga <laughs> ro'mol urash kerakligini otangga qara onangga qara sanga ishonib tegyapti siz bilan manga ishonib tegdi o'sha ayollarimiz shu yerda uylanganlar shu erkak shu shu musulmon shu deb tegdi qani erkaklik qilib qo'yyaptimi kimdirlar musulmonlik qilib qo'yyaptimi xotiniga qaramayotgan erkak emas u xotiniga zulm qilayotgan musulmon emas u yoki yani sani ishonib oldi mana shu pпrяmoyda ko'ryapti o'tinga qo'ysak ko'radi sani muslima deb iboli hayoli deb oldi E, eriga xiyonat qilayotgan eri yo'qligida erini ota onasi bo'lgan qayn qaynotasiga do'q qilayotgan qaramayotgan ish buyursa uf deyayotgan kelinlar san kimsansan san shaytonni urg'ochisansan san odam emassan san eridan yashirincha begona erkaklar bilan gaplashib yurganlar kimsan sanlar shuning uchun tarbiya tarbiya odob axloq tarbiyaga jiddiy e'tibor <laughs> beraylik <laughs> <laughs> o'zi bir biznesi hayotini bilimini o'zini dunyo dunyoqarashini joyiga qo'yib olmagan bolangizdan telefonni internetni telefonni oling ey otalar opa dadalar bolangizga telefon bermang bolalar vahobiy bo'lib qolyapti hizbut bo'yapti jinsiy buzuq bo'lib qolyapti uyatsiz bo'lib ketib qolyapti internet tufayli bo'lyapti mana mana kecha ilgari kuni chiqdiku o'sha shomdan qochib eronga qochib o'tgan bolani telefonda abror muxtor ali akamiz bilan gaplashganini eshitdilargmi ko'plar eshitdilar yig'lab kechirim so'rab hattigi holatlarni aytib berdi endi olloh nasib qilsa kelsa bir jonli ham gaplasharmiz mana o'sha joydagi o'sha vallohi degani arab tilidagi qasam hisoblanadi vallohi deb gapiryapti allohga qasam ichib gapiraman deyapti yani a itdan battar zufarni ko'rsam kallasini olaman deyapti zufarni itdan battarligini biz nechi yildan beri aytyapmiz sizlarga nechi yildan beri aytyapmiz itdan battarligini mahmad abdulmo'minni rasvoligini adashganligini bemazhabligini ana sodiq samarqand deydi bemazhab bola adashmasam salafiy vahobiy bolaligini biz nechi yildan beri aytib kelyapmiz sizlarga lekin qalbida kibr bor ey san bua deyotganlar nima bo'lyapsan sanlar shunaqalar keyin kiradi ani nimadirkan deb kiradi bitta ikkitasi o'shanaqalarni muritchalari bor unutma san o'shalarni eshitayotgan bo'lsang o'sha san eshitayotgan biz ularni domla ham palonchi ham delmiz san uchun domla bo'ladigan bo'lsa yuzga yuz zalolatda ular yuzga yuz unutmanglar shuni shuning uchun biz qayta qayta aytyapmiz eshitma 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 sizga o'shalarni masalasini tashlagan odam borki keling imomizga manga mo'min tashladi nima qilaydi yo erinmassiz mana sakkiz to'qqiz kilometr mani oldimga borasiz o'shani topaylik gaplashaylik o'shanaqangi o'shalarni masalasini tashlab kimlardir zaharlanishini e, xohlayokanlar eshitmanglar bu bu, bolalarni bu, bu bular yana qayta aytaman bular bemazhab zalolatdagi ahli bidiat adashgan bolalar bu bolalar u mana mahmud abdulmo'min mana zufar abdulloh zufar degani bor sodiq samarqandlik degani bor abu saloh degani bor bular bemazhab bolalar o'sha bola mana aytyaptiku shu itdan battar abdulloh zufarni eshitib gapiga ishonib bu joyga keldim deyapti jihodga keldim deyapti bu joyda jihodni jisi yo'q deyapti islomni hech qanaqay nishonasini ko'rmadim deyapti mana real ko'rgan bola gapirdi ho'p manga shunaqa qani... qalbi ko'rlar ishonmasang mana shuni ko'r eshit endi uni ham nima deydi bular bile, bilasizmi bu xoyin bu deydi bu xiyonat qilyapti deydi ular uchun o'shalarga itoat qilib o'shalarni maizasini eshitib o'shalarni gapiga kirib yurganlar uchun sizlarga bitta işte, bitta narsani aytaymi shularni ichida bitta hukm bor shular uchun bizni qonimiz ham molimiz ham ular uchun halol bilasizlarmi shuni bu nima degani tushunmasangiz man sizga tushuntirib beraymin xuddi o'shalarni man hozir aytdimku to'rtta beshtasini sanadimku shularni maizasini eshitgan eshitib zaharlanganlar uchun siz bilan mani o'ldirishlik ular uchun halol siz bilan mani pulimiz ular uchun halol tushunyapsizmi biz murtad murtadmasmizku biz kofirmasmizku biz olloh deyapmizku haqni haq deyapmizku bugun bizni oramizda musulmonlarni orasida notinchlik chiqarishlik ular uchun hidoyat ularni nazrida mana siriya iroq qana tinch edi bundan o'n yilga oldingi siriya o'n yilga oldingi iroq deb nimaga youtubega yozingda qana zo'r yashayotgandi o'sha joydagi fuqarolar musulmonlar kimni o'ldirdi bular o'sha bola yig'lab aytyaptiku endi qiyomatda nima deymiz deyapti bilasizmi nimaga de una dedi qo'limiz musulmonlarni qoniga to'ldi deyapti biz nima deymiz endi deyapti bu degani nima degani musulmonlarni o'ldiryapti alloh adashtirmasin ilohim bilganlarimizga amal qilishimizni alloh taolo o'zi nasib qilsin ilohim hammalarimiz yaxshilikda jam bo'laylik birdam bo'laylik bir birimizni yaxshi ko'raylik bir birimizni ko'rganimizda ilohim yuzimizga tabassum yursin xo'mrayishdan turxing qursin deyishdan endi o'zimizni de, shu xalqimiz sodda gaplarda aytib ko'ra sizlarga e basharasi qursin turxi qursin qo'y deyishdan saqlasin bir birimizni yaxshi ko'raylik ilohim bir birimizni ko'rganimizda sharoit bo'lsa bag'rimizni bag'rimizga bosib ko'rishaylik yo'qligimizda bir birimizni duo qilaylik qarg'amaylik bir birimizni fitna qilmaylik balki fitnani oldini olaylik do'st bo'laylik sizdan kichiklar siz uchun uka bo'lsin sizdan kattalar siz uchun aka bo'lsin chunki ollohiz ollohimiz robbul alamin bo'lgan butun olamlarni robbisi bo'lgan olloh bizga aytgan hey sanlar deydi olloh bizga aytadi iymonlilar aka ukasan aka ukadek bir birimizga do'st bo'laylik duo qilaylik ollohim parvardigoro hammalarimizni tavfiqda ibodatda hidoyatda o'zing bardavom qilgin hozirgi bu joyda gapirilgan gaplarga avvalo o'zim amal qilishim va eshitgan hammamiz birdek chiroyli amal qilishimizni allohim hammamizga o'zing nasib qilgin tovfihda ibodatda o'zing bardavom qilgin huzuringga borar paytimizda nur i iymon bilan borishikni hammamizga o'zing nasib va ro'za aylagin oramizda oilamizda bemorlar kasallar bo'lsa shifo bergin qarzi borlar bo'lsa yordam bergin qarzlaridan qutulishsin ishi yurmayotganlarda allohi ishlariga fayz barokatlar bergin farzand talablariga solih o'g'il solih qiz farzandlarni bergin o'g'lini uylamaganlarga ollohim soliha o'zing rozi bo'ladigan kelinlar nasib qilgin qizini chiqarmaganlarga ollohim iymonli vijdonli ibodatli o'zing rozi bo'ladigan kuyovlar nasib qilgin parvardigor ota onasi borlarni allohim ota onalarimizni tani jonlarini sog' qilgin kasallari bo'lsa shifo bergin umrlarini barakotli uzun qilgin parvardigor ota onasi o'tganlarimizni allohim o'zing rahmatingga olgin oxiratlarni obod qilgin yurtimizni vatanimizni tinch qilgin osuda qilgin balodan ofatdan tashqaridagi ichkaridagi dushmanlarni dushmanchiligidan allohim o'z panohingda saqlagin allohim parvardigori bu joyda o'tirgan hammalarimizni ko'p ko'p hojatlarimiz bor hojatlarimizni ravo qilgin mushkullarimizni o'zing oson qilgin butun yurtimizda xalqimizni xizmat qilayotgan bir qancha yo'nalishlar bor meditsina bor ichki ishlar bor tinchligimizga sog'lig'imizga ta'limimizga butun yurtimizni rivoji uchun xizmat qilayotganlar hammalarini tanjonlarini jonlarini sog' qilgin shular qatorida diniy idoramiz diniy qo'mitamiz va butun yurtimizda viloyatimizda xizmat qilayotgan bu masjidlarda xizmat qilayotganlar imomlar noiblar shu qavm hammalarini allohim tani jonlarini sog' qilgin qilayotgan xizmatlarimizni barobariga ajr savoblarimizni ko'paytirib bergin xalqimizni allohim yaxshiligida o'zing bir dam qilgin yaxshilikda bir bo'lishimizni allohim hammamizga o'zing nasib va ro'za aylagin bu masjidda xizmat qilayotgan domlalarimiz xodimlar bu joyga kirib doim namoz o'qiydigan qavm hammalarini allohim tani jonlarini sog' qilgin qalblardagi yaxshi niyatlarga o'zing ziyodasini o'zing yetkazgin dunyodagi masjidlar qatori yurtimizdagi masjidlarimiz mana kundan kunga obod bo'lyapti allohim bundan ham obod bo'lsin go'zal bo'lsin chiroyli bo'lsin jamoat bilan doim to'lib yurishni allohim o'zing nasib va ro'za aylagin allohim soli vasalimalloh rozi bo'lsin rahmat